A'udhu billahi minash-shaytonir rojim. Bismillahir-rohmanir-rohim. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Assalomu alaykum, aziz meni tomosha qilayotgan obunachilarim. Xudo xohlasa, Qirg'iziston Respublikasi O'sh oblasti, Qorashuv rayon, Kalinin kolxoz, Sarmazor mahallaning pechkamiz bitdi. Xudo xohlasa, o'tni yoqib qo'ydik. Mana yonishlari, tortishlari. Mana, Xudo xohlasa, mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, ayta olasizlar. Inshaalloh, nomerlarimni yozib qo'yamiz. 7 yanvar 2026-yil. Bu ikkinchi xonamizdagi duxovka. Bunisi duxovka, o'txonani ichida issiq bu yoqqa olib chiqib keladi. Bu o'zimizni обычный duxovka. Shunaqa xizmatlar bo'lsa, ayta olasizlar. Bu nechi pulga bitdi desanglar, xuddi mo'ri so'rilari bilan 17 000 so'mga bitkazdik mana shu turishini. YouTube kanalimga obuna bo'linglar, layk bosinglar. Shunaqa usta istayotgan oshnalaringiz, qarindoshlaringiz bo'lsa yoki gruppalarga shuni tarqatib yuboramiz. Rahmat hammanglarga.